Kim Alloh taoloning ma'rifatidan va uning kamolidan ulush nasiba olsa, o'zini yonidagi odamlardan oliyroq martabada bo'ladi. Alloh taoloning ism sifatlaridan, Alloh taoloning ma'rifatidan ko'proq nasiba olgan odam boshqalardan ko'ra martabasi balandroq bo'ladi. Astagfirullah. Va ma yulaqqaha illa allazina sabaru va ma yulaqqaha illa zu hazzin azim. Bu narsaga, bu ulush nasibaga faqat sabr toqatli zotlargina erishadilar. Bu narsaga faqat ulug' nasiba egasi erishadi. Demak, hazzun azim, ulug' nasiba deyilyapti. Ana shu nasibadan qancha ko'p bo'lsa, shuncha martabasi ulug' bo'ladi. Vallohu indahu ajrun azim. Alloh taoloning huzurida buyuk ajr bor. Allohni tanigan inson ana shu buyuk ajriga ega bo'laman deydi, xayrli ishlarni qilaveradi. Uni birov bu ishi uchun maqtasa ham qilaveradi, maqtamasa ham qilaveradi. Uni bu qilgan yaxshi ishi uchun odamlar minnatdorchilik bildirib mukofotlasa ham qilaveradi, hech kim qadriga yetmasa ham qilaveradi. Chunki u Allohga iymon keltirgan mo'min. Ammo kofirlar bo'lsa, qilgan ishiga mukofot olmasa hech narsa qilmaydi. Allohni tanimagan odam albatta qilgan ishiga mukofot olishligi kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iza ra'ayta shuhhan muta'an va hawa muttaba'an va dunya mu'saratan va ijabu kulli dira'in bi ra'yihi fa'alayka bi nafsika." Agar baxillik g'olib kelayotgan bo'lsa, havoi nafsga itoat qilinayotgan bo'lsa, dunyo oxiratdan muqaddam qo'yilayotgan bo'lsa va hamma o'zini fikri bilan qanoatlanib qoladigan bo'lsa, o'zing bilan ovora bo'gin. Ya'ni odamlarni mana shu haqqa chaqirsang, dinni xizmatiga, ummatni xizmatiga da'vat qilsang, e'tibor qilmasa, har kim o'zini nafsi bilan, o'zini foydasi bilan ovora bo'lib qolsa, odamlar amri ma'rufga, nahiy munkarga quloq solmay qo'ysa, unda o'zing bilan ovora bo'laver. Chunki oxir zamonga borganda birodarlar, mana shu baxillik, havoi nafsga qullik, moddaparastlik, har kim o'zini fikri bilan qanoatlanib qolishligi keng yoyilib ketadigan kasalliklardan bo'ladi. Insonga ato qilingan eng ulug' ne'mat nima? Sog'likmi? Boylikmi? Tinchlikmi? Farzandlarmi? Ha, biz aytib o'tgan bu narsalarni Alloh taolo musulmonga ham, kofirga ham beravergan. Demak, bu narsalar eng ulug' narsalar emas. Inson zotiga bu dunyoda beriladigan eng ulug' narsa bu Alloh taoloning ma'rifati, Alloh taoloni tanish va unga itoatda bo'lish. Tanish va itoatda bo'lishlik. Vallohu indahu ajrun azim. Allohning huzurida buyuk ajr bor. Mana shu o'rinda ozgina mulohaza qilish kerak. Otasi oddiy bir ishchi bo'lgan bola, 6 yashar bola aytayaptiki, menda ko'p pul bor deyapti. Menda katta pul bor deyapti. Endi mana shu katta pul degan so'zni rivojlangan, taraqqiy topgan katta bir mamlakatni prezidenti aytdi. Iqtisodimizni yana ham rivojlantirgani katta mablag' to'plab qo'ydik dedi. 6 yashar bola ham aytayapti katta mablag' deb. Katta mamlakatning prezidenti ham aytayapti katta mablag' deb. Qancha farq bor bu ikkala pulning o'rtasida? Haligi yosh bolani ko'zida 500 so'm ham katta pul. 1000 so'm ham katta pul. 5000 so'm ham katta pul. Endi boyaga prezident aytgan katta puli qanaqa pul bo'ladi? Milliardlagan dollar bo'larmikan, ha? Endi Alloh aytayapti. Allohning huzurida buyuk ajr bor deyapti. Insonlar buyuk ajr deganda bu insonchasiga tasavvur qilinadi, insonlarda tasavvuri bilan o'lchanadi. Endi Alloh taolo aytayotgan bo'lsa-chi? Shuning uchun birodarlar, esimizdan chiqmasin. Bu dunyodagi eng katta berilgan, inson zotiga beriladigan eng katta narsa nima ekan? Allohni tanish va unga itoatda bo'lishlik. Alloh taoloning ism va sifatlarini bilishingiz, uni rahmatidan xabardor bo'lishingiz, halimligini bilishingiz, saxovatini bilishingiz, boyligini, quvvatini bilishingiz. Albatta bu ulug' ato, ulug' ne'mat. Hal yastawillazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun. Bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'lurmi? Allohni tanigan odam bilan Allohni tanimagan odam hech qachon teng bo'lmaydi. Birodarlar, eng katta ato, eng katta in'om Allohni tanishlik va unga itoatda turishingiz. Mana shu odam yutdi hayotda, mana shu odam yutkizdi hayotda degan gap bor. Yutdi shu odam deydi. Nima bilan yutdi? O'sha paytda chek olib qo'ygan edi. O'sha paytda yugit olib qo'ygan edi puliga. O'sha paytda mana qarang, yutdi deyotganimizda dunyo matohi qo'liga kattaroq kelib qolsa yutdi deyapmiz. Endi aytyapmizki, shu odam yutkizdi, chunki o'sha paytda sotib olgandi shu cheklarini deydi. O'sha paytda mana qilmagan edi. Biz yutdi, yutkizdi deyotganimizda insonlar dunyo matohidan kech chiqib turib aytamiz. Mana shu yutdi deydi. Las Vegasga borib turib avtomatda bitta tortuvdi deydi haligi. Игровой avtomatda jekpotni yutib oldi deydi. 276 million dollarni yutdi deydi. Bizi ko'zimizda o'sha 276 million dollarni yutdi, yutdi-da bu odam. Endi sizni nazaringizda u chakana pulmi endi o'ylang, u katta pulda. Endi buni bu yoqqa faqat hayoti shokoladda bo'lish kerakmi? Yo'q. Hozir aytyapmiz-ku, insonlar yutdi deganda insoniy o'lchov tushunchasi bilan yutdi deyapti. Lekin shariat o'lchovi bilan aytsa nima edi? Yutdimi bu rostdan? Bu harom edi bu. Bu qimordi puli edi. Qancha odamlarda qaqshatib olib to'plangan pul edi. Bo'ldi, endi umrining oxiriga yo'q. Shuning uchun birodarlar, yutdi, yutkizdi degan paytda odamlar qo'ygan o'lchov tushuncha bilan o'lchamaylik kim yutgan, yutkizganligini. Alloh taolo aytayapti. Mana kim yutdi, kim yutkizdi. Hadis qudusida aytiladi. Alloh taolo aytadi. Ibn Adam, utulubni tajidni. Ey odam bolasi, meni qidir, meni izla, topasan. Fa iza vajattani vajatta kulla shay. Agar meni topsang, hamma narsani topding. Meni topsang, yutding. Kim aytayapti yutding deb? Agar meni topa olmasang, hech narsani topmading. Agar meni topmagan bo'lsang, yutkizding. Va ana ahabbu ilayka min kulli shay. Men sen uchun hamma narsadan ko'ra suyukliroqman. Kim yutibdi? Allohni topgan yutibdi. Allohni tanigan yutibdi. Allohga itoatda bo'lgan yutibdi. Tanidingiz, topdingiz, itoatda bo'ldingiz, keyin yutdingiz. Bir shunaqa bir rolik ko'rib qoldim. Shu motivatsiya qiladigan odamlarga mana motivatsiya qiladigan bir motivator chiqib turib, qo'lida arqon turibdi. Arqonni tasavvur qiling. Juda ham uzun arqon sudrab sahnani u yog'iga olib chiqib ketishibdi. Sahnani ichida ushlab turibdi hali odam arqonni. 10 santimetrlik izolenta o'rab qo'yibdi. Ko'k izolenta o'rab qo'yibdi. Arqon chiqib ketgan sahnadan o tashqariga. Endi tasavvur qilinglar, mana hayot mana ipga o'xshasin deyapti. Bu ipni cheki yo'q deyapti. Mana bu izolenta baylangan 10 santimetr qismi dunyo hayoti. Qolgani oxirat deyapti. Yigitlar, ana shu 10 santimetrlik izolentaga aldanib qolmaylik. Chunki yutdi deb kim aytayapti? Alloh. Allohni tanigan, topgan va unga itoatda bo'lgan. Mo'min odamning ulug'ligi Allohni tanishi bilan bo'ladi. Allohning ulug'ligi mo'minning qalbini to'ldirib turadi. Ammo mo'min bo'lmaganlarning qalbi dunyo bilan to'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Man qala hina yusbihu subhanallohil azim va bihamdihi mi'a marratin va idza amsa kadhalika lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdala mimma ja'a bih. Akhrajahu Buxoriy va Muslimun. Rasululloh aytibdilar: kim tong ottirganda 100 marta subhanallohil azim va bihamdihi desa, kechki payt ham xuddi shu so'zni 100 marta aytadigan bo'lsa, u keltirgan narsadan ko'ra afzalroq narsani qiyomat kunida hech kim keltira olmagan bo'ladi. Mana shu kalimani kim aytadigan bo'lsa, qiyomat kunida bironta kimsa u keltirganchalik narsani keltira olmagan bo'ladi. Nima bilan? Kalima bilan. Allohni tanimagan kofirlarning qalbi dunyo bilan to'ladi. Ular mana shu dunyo uchun hamma narsaga tayyor turishadi. Aytishadiki, dunyoda bor yo'q bir marta yashaymiz deydi. Shuning uchun o'ynab, kulib, maishat qilib olishlik kerak deydi. Aslida hayot shunaqami? Yo'q. Bular yutdimi? Yo'q, yutkizdi bular. Alloh taolo nima deydi? Ya'lamuna zohiran minal hayatid dunya. Bunaqalar Allohni tanimaganlar. Dunyo hayotini zohirinigina bilishadi, ustunini bilishadi. Shuning uchun Allohni tanigan mo'min bilan tanimagan kofir o'rtasida katta farq bor. Bularning o'rtasida, ikkisining o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bor. Allohga yo'liqishga tayyorgarlik ko'rishi insonning ulug'ligiga dalolat qiladi. Inson bu dunyoga keldi o'zini ixtiyorisiz. Dunyoga inson o'zini ixtiyoridan tashqari keldi, endi ixtiyori bilan yashaydi. Ammo dunyodan chiqib ketayotganda ixtiyor bo'lmaydi. Ixtiyorsiz keldingiz, ixtiyorsiz chiqib ketasiz, lekin ixtiyor bilan yashaysiz. Mana shu dunyoda shu chiqib ketishlikka tayyorgarlik ko'rgan inson haqiqiy aqlli inson bo'ladi. Alloh taolo aytadi Qur'onda, astagfirullah, va ma qadarulloha haqqa qadrihi. Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Odamlar Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Ammo mo'minlar to'g'ri taniydi. Dunyoga kelishing uni ixtiyori bilan edi. Erkak ayol bo'lishing uni ixtiyori bilan edi. Hayotingdagi kengchilik, torchilik uni qo'lida edi. Musibatlarni keltirish yoki qaytarish uni qo'lida edi. Hamma narsa uni qo'lida edi. Sen Allohni taniding. Demak sen yutding. Demak sen yutding. Alloh taolo siz bilan bizni ibodat qilishga buyurishdan avval qalbimizni xotirjam qilib qo'ygan. Ilayhi yurja'ul amru kulluhu. Hamma ish Alloh taologa qaytadi. Shuning uchun sen ibodatingni qil, tavakkal qil. E'tibor beryapsizmi? Ibodat qil, tavakkal qil deyishdan avval nima deyapti? Hamma ish meni qo'limda deyapti. Tanidingizmi? Yutdingiz. Insonni g'aflatda qolishligi bu uchun katta musibat hisoblanadi. Ana shu g'aflatda qolmasligi uchun as-subuh bo'lgan Robbimizni doim zikr qilib turishimiz kerak bo'ladi. Eng katta musibat insonning g'ofil bo'lishi. Eng baxtsiz inson Allohning zikridan g'ofil bo'lgan inson. Robbimiz as-subuh bo'lgan inson. As-subuh degani har qanday aybdan pok. Insonni dunyoda saodat topishligi, birodarlar, Allohning zikri bilan bo'ladi. Astagfirullah. Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka. Kim mening eslatmamdan, deydi Alloh taolo, yuz o'girsa, Allohni zikr qilishidan, Allohning Qur'onidan yuz o'girsa, fa inna lahu ma'ishatan donka. Bas unga tang hayot bo'ladi. Aytdi-ku, odamlar yutdi deyapti. Odamlar yutkizdi deyapti. Bu insoniy o'lchov bilan. Lekin Alloh aytayapti, kim yutgan, kim yutkizgan haqiqiy. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, albatta u uchun tang hayot bo'ladi, ya'ni baxtsiz hayot bo'ladi. U dunyosi bo'lsa bo'lmasa farqi yo'q. Erkak ayol farqi yo'q. Qaysi zamonda yashadi farqi yo'q. Allohni tanimadi, Allohni eslatmasdan yuz o'girdimi? Nima bo'ladi bu inson? Albatta xor bo'ladi. Albatta tang hayotga uchraydi. Buni kim aytayapti? Robbil alamin bo'lgan as-subuh Alloh taolo. Demak inson as-subuh bo'lgan Robbisini zikr qilib, maloikalardan ham oliyroq maqomda bo'lishi mumkin. Yoki Robbisidan g'ofil bo'lib, kofir bo'lib, hayvonlardan tubanroq holatga tushib qolishi mumkin. Birodarlar, inson unda aql bor, shahvat bor. Ikkalasi bor. Farishtalarda aql bor, shahvat yo'q. Hayvonlarda shahvat bor, aql yo'q. Inson aqli shahvatidan ustun kelsa, maloikalardan ham balandroq maqomga ko'tariladi. Agar aqli shahvatidan past kelsa, shahvati aqlidan ustun kelsa, hayvondan ko'ra tubanroq holatga tushib qoladi. Astagfirullah. Innal ladina amanu va amilus solihati ulaika hum khayrul bariyya. Ana shu shahvatini aqli yenggan, aqli shahvatidan ustun bo'lgan insonlar, mo'minlar. Alloh aytayapti, albatta iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar ana o'shalar yaralmish jonli zotlarning eng yaxshisidir. Aqlingiz shahvatingizdan ustun kelsa, eng yaxshi jonzotsiz. Alloh aytayapti. Endi kofirlarchi? Aqllar